Quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, sinus darajasi 4 alfa qo'shib kosinus darajasi 4 alfa ning eng kichik qiymatini toping. Buni eng kichik qiymatini topamiz. Buning uchun dastlab biz bu ifodani quyidagi ko'rinishda yozamiz. Bu ifoda teng sinus kvadrat alfa ning kvadrati qo'shib 2 sinus kvadrat alfa ko'paytirib kosinus kvadrat alfa qo'shib kosinus kvadrat alfaning kvadrati. Demak, sinus darajasi 4 ni mana bunda yozamiz, kosinus darajasi 4 ni bunday qilib yozamiz. Mana bu yerda bu ifodani qo'shdik. Endi bu o'zi hosil bo'lishi uchun ayirib qo'yishimiz kerak. Bu ifodaga teng bo'lishi uchun. Minus 2 sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa ayirib qo'yamiz. Teng. Nima uchun qo'shdik buni? Qo'shganimiz sababi mana bu yerda a plus b ning kvadrati formulasini qo'llashimiz mumkin. Shu formulaga ko'ra, demak, qisqa ko'paytirish formulasiga ko'ra sinus kvadrat alfa qo'shuv kosinus kvadrat alfaning kvadrati bo'ladi mana bu ifoda. Minus mana buni bu xatni biz quyidagicha yozamiz. 1 taqsim 2 ko'paytiruv 2 sinus alfa kosinus alfaning kvadrati. 2 ning kvadrati 4 bo'ladi. 2 ga bo'lsak mana 2 kelib chiqadi. Sinusning kvadrati sinus kvadrat, kosinus kvadrati kosinus kvadrat alfa. Demak, u ifodaga teng ekan. Endi sinus kvadrat alfa qo'shib kosinus kvadrat alfa 1 ga teng. U ifoda 1 ga teng. 1 ning kvadrati 1 minus 1 taqsim 2. Mana bu ifoda sinus 2 alfa ga teng. Qavs ichidagi ifoda. Sinus 2 alfa. Demak, bu teng bo'ladi sinus kvadrat 2 alfaga. Bu yerda biz bu ifodaning eng kichik qiymatini topishimiz kerak. Eng kichik qiymatini topish uchun biz mana bu ifodaning eng katta qiymatini topishimiz kerak. Ya'ni sinus kvadratning eng katta qiymatini topishimiz kerak. Sinus kvadratning eng katta qiymati 1 ga teng. 1 ga teng bo'la oladi. Mana masalan 2 alfa 90 gradus bo'lsa yoki alfa 45 gradus bo'lsa, ya'ni alfa teng pi taqsim 4 bo'lsa 1 ga teng bo'la oladi. Demak, eng katta qiymatini qo'ysak, biz 1 minus 1 taqsim 2 ni hosil qilamiz. Bu 1 taqsim 2 ga teng. Demak, bu ifodaning eng kichik qiymati 1 taqsim 2 ga teng bo'lar ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. Soddalashtiring. Mana bu ifodani soddalashtiramiz. Buning uchun kosinus 2 alfani, kosinus 2 alfa uchun mana bunday formula o'rinli. Mana bu yerga yozaylik. Kosinus 2 alfa teng kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa. Agar kosinus kvadrat alfani o'rniga 1 minus sinus kvadrat alfa yozsak, bu holda bu ifoda teng bo'ladi 1 minus 2 sinus kvadrat alfa. Demak, kosinus 2 alfani sinus orqali ifodalashimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, agar bu ifodada sinus kvadrati alfani o'rniga 1 minus kosinus kvadrati alfani yozsak, bu holda mana bu ifoda 2 kosinus kvadrati alfa minus 1 ga teng bo'ladi. Mana bunga teng bo'ladi. Shuning uchun biz birinchi ifodada mana sinus qatnashganligi sababli kosinus 2 alfani sinus orqali ifodalaymiz. Mana bunga kosinus 2 alfani bu ifoda bilan almashtiramiz. O holda bu teng bo'ladi. Yildiz ostida sinus 4-chi darajada alfa minus 2 sinus kvadrat alfa plus 1. Qo'shuv. Ikkinchi yildizda bu yerda kosinus bo'lganligi sababli kosinus 2 alfani biz kosinus bilan ifodalaymiz. Ya'ni mana bu ifodani qo'yamiz uning o'rniga. Kosinus 4-chi darajada alfa minus ya da ham minus 2 kosinus kvadrat alfa plus 1. Ob keltirish formulasiga ko'ra buni biz sinus kvadrat alfa minus 1 ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Ikkinchisini
kosinus kvadrat alfa minus birning kvadratı deb yozishimiz mumkin. Bu kvadrat bu yerdan biz 1 minus sinus kvadrat alfa ekanini hosil qilamiz. Chunki bu yerda manfiy bo'lishi mumkin emas. Ildizdan manfiy son chiqmaydi, shuning uchun bu yerda mana bunday bo'ladi. Chunki sinusning qiymati birdan katta emas. Xo'sh, ikkinchisi ham mana bunday ko'rinishda yoziladi. 1 minus kosinus kvadrat alfa. Bundan 2 minus sinus kvadrat alfa qo'shib kosinus kvadrat alfa. Bu qavsning ichi 1 ga teng. Demak 2 minus 1 teng 1 ga. Demak mana bu ifoda 1 ga teng ekan. Shunday qilib javob bu ifodaning qiymati 1 ga teng. Soddalashtiring. Mana bu ifodani soddalashtiramiz. Buning uchun kelinglar bu ifodani a bilan belgilaydik. Biz buni topish uchun a ko'paytiruv sinus mana bu ifodani topamiz. Sinus alfa taqsim 128 ni. Alfa taqsim 128. Bu teng bo'ladi. A ning o'rniga mana buni yozamiz. Kosinus alfa ko'paytiruv va oxirgi hadini, oxirgi hadlarni yozaylik. Kosinus bundan oldingi hadi alfa taqsim 64 ko'paytiruv kosinus alfa taqsim 128 ko'paytiruv sinus alfa taqsim 128. Endi mana bu oxirgi ikkita hadga quyidagi formulani qo'llaymiz. Sinus alfa ko'paytiruv kosinus alfa teng 1 taqsim 2 sinus 2 alfa. Mana bu tenglikdan foydalanamiz. Bu holda bu teng bo'ladi. 1 taqsim 2 sinus 2 alfa. Ya'ni mana bu burchak ko'paytiruv 2 ga 128. Buni ham 2 larni qisqartirib olsak, bu ham teng bo'ladi 1 taqsim 2 sinus alfa taqsim 64 ga. Demak, mana bu ifodaning o'rniga 1 taqsim 2 sinus alfa taqsim 64 yozamiz. Bu holda o'ng tomon teng bo'ladi. 1 taqsim 2 ni oldinga chiqarib yozaman. Kosinus alfa ko'paytiruv va hokazo. Oxirgisi, demak kosinus bundan oldingisini ham yozaman. Kosinus 64 dan oldingisi alfa taqsim 32. Kosinus alfa taqsim 64 ko'paytiruv sinus alfa taqsim 64. Va 1 taqsim 2 ni oldinga yozdik. Mana sinusini bu yerga yozdik. Oxirgi 2 ta ko'paytmaga mana bu ifodalarni ko'paytmasiga yana mana shu formulani qo'llaymiz. Bu formulaga ko'ra bu teng bo'ladi. 1 taqsim 2 sinus 2 ko'paytiruv alfa taqsim 64, ya'ni alfa taqsim 32 bo'ladi. Bu holda bu ifodani ko'rinishi bu ifoda quyidagiga teng bo'ladi. 1 taqsim 2 kosinus alfa va hokazo ko'paytiruv. Endi bundan oldingi hadni ham yozaman. Kosinus alfa taqsim 16 ko'paytiruv sinus alfa taqsim 32. 1 taqsim 2 ni oldinga chiqarib yozaman. 1 taqsim 2 kvadrat deb yozaman. Sinus alfa taqsim 32 bo'ldi. Xuddi shunday qilib endi alfa taqsim kosinus alfa taqsim 32 ham bor. Demak avval kosinus alfa taqsim 32, keyin sinus alfa taqsim 32. Yana mana bunga qo'llaymiz ana shu formulani. Natijada biz quyidagi ifodani hosil qilamiz. Teng 1 taqsim 2 ning kubi bo'ladi. Kosinus alfa oxirgisida kosinus alfa taqsim 16 ko'paytiruv sinus alfa taqsim 16 bo'ladi 2 ning kubi. Keyin oxirgi ikkitasiga yana shuni qo'llaymiz. Demak oxiridan shunday qo'llab kelaveramiz.
natijadan biz nechta marta qo'llaymiz u formulani? Demak, mana bunga bir marta har bitta hadiga bir martadan qo'llab boramiz. Mana bu yerda 2 martadan ortib boryapti burchaklar. Ya'ni buni 2 ga ko'paytirsak, oldingisi buni 2 ga ko'paytirsak, buni 2 ga ko'paytirsak, bu burchak buni 2 ga ko'paytirsak alfa hosil bo'lyapti. Demak, bu yerda 7 ta xat, chunki mana bu 2 ning 7-chi darajasi, 1-chi darajasi, 2-chi darajasi, 3-chi darajasi, 7-chi darajasi. Mana bular 8 ta. Demak, 8 marta qo'llaydigan bo'lsak, u holda 1 taqsim 2 ning 8-chi darajasi bo'ladi. Kosinus alfa, demak, sinus 2 alfa bo'ladi. Bu sinus 2 alfa hosil bo'ladi. Xo'p, shunday qilib mana bu ifoda quyidagi ifodaga teng ekan. Endi sinus alfa taqsim 128 ga bo'lib yuborsak, u holda a teng bo'ladi. Suratida sinus 2 alfa makhrajda 2 darajasi 8 ko'paytiruv sinus alfa taqsim 128. Shunday qilib bu ifodaning javobi bu quyidagi ifodaga teng ekan.